O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirining 2023 yil 30 martdagi 158 son buyrug'iga asosan Kaspiy Olimpiada o'yinlari musobaqasini o'tkazish orqali eng yaxshi safdor, eng yaxshi serjant, eng yaxshi kichik ofitser hamda eng yaxshi katta ofitser nominatsiyalari bo'yicha g'oliblarni aniqlash belgilangan. Shu munosabat bilan O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirining hamda Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining tegishli buyruqlariga asosan viloyat ichki ishlar organlari xodimlari o'rtasida kasb a'lochisi ko'krak nishoni uchun o'tkazilishi belgilangan sport musobaqalarining viloyat bosqichiga start berildi. Bellashuvlarda ishtirokchilar o'zlarining jismoniy jangovar tayyorgarliklari bilan bir qatorda mohir va chaqqon ekanliklarini ham namoyish etishdi. Jarayonlar avvalida xodimlar Makarov to'pponchasi hamda Kalashnikov avtomatidan o'q otib o'z mergaliklarini sinab ko'rdilar. So'ngra qurollarni to'liqsiz qismlarga ajratish va yig'ish shartida qatnashchilarning tezkorligi baholandi. To'siqlardan tez va mohirona o'tishda har bir xodim bor imkoniyatlarini ishga solib harakat qilishdi. Shundan so'ng 100 metr va 3 km masofaga yugurish bo'yicha jarayonlar bo'lib o'tdi. Shuningdek, sporting qo'l jangi turi bo'yicha mashqlarni bajarish bo'yicha ham musobaqalar o'tkazildi. Unda xodimlar tomonidan jangovar tayyorgarlik bo'yicha o'zini o'zi himoyalash mashqlari ko'rsatib berildi. Mazkur musobaqalar ichki ishlar organlari xodimlarining jismoniy va jangovar tayyorgarligini yanada oshirish, ularning epchil va mohirligini yana bir karra sinovdan o'tkazishga xizmat qilishi shubhasiz.